Assalomu alaykum qadrli obunachilar. Mana bu otlarimiz. Birinchi videomizdagi otlardan ko'rdingiz, ikkinchi videomiz mana. Polshadan kelgan, yaqinda kelgan otlar. 4 yashar, 2017 yil tug'ilgan. Pasporti bor, hamma narsasi bor. Ko'k ot mana. Bo'yi nechchi bo'yi? 167. Endi qadrli obunachilar, mana birinchi videomizda ham ko'rdingiz otlarimiz, ikkinchi videoda ham mana bitta narsani tanishtirib tushuntirib ketishdi, joyini topdi. Ana chetdan kelayotgan juda ko'p otlarni ko'pchiligi qo'lma-qo'l bo'lib kelyapti. Deylik, bir davlatga, o'zimizdan chet davlatga ikki qo'l almashib, uchinchi qo'l bizga o'tib, to'rtinchi qo'l ot egasiga yetib kelyapti ko'pchilik. Lekin bu mana Iskandar akamiz mana hozir bu yildan boshlab birinchi qo'l shu Polshadan, Vengriyadan otlarni olib kelish yo'lga qo'ydilar. Birinchi qo'l bo'lgandan keyin narxlari ham unaqa qimmat bo'lmaydi. İkinci, üçüncü, dördüncü kollar özleriz bilasınlar. Kamida aşıp o suni ravishda narxlar aşıp ketadi. O'shaning uchun mana Toshkent shahar mana respublikamiz poytaxti. Toshkent shahar Tuzel mahallasiga kelib mana bemalol otlarni ko'rishingiz mumkin. Sen Shurat aka sizdan olaman. Ha, xudo xolasa mana endi ba'zi ko'pchilik otlarni mana qo'shni davlatlardan olinyapti. Hamma boryapti. Qo'shni davlatdan olingandan keyin bilib bo'lmaydi deyapti. Bir nuqsoni bo'lsa, uni qaytib borish yana boshqada. Bu yerda yaqingina o'zimizda hammaga qulay sharoitda Toshkentning ichida kelishadi, ko'rishadi, olib ketishadi oson. Xudo xolasa bu yildan yo'lga qo'yilgan mana mash bir yashar toydan boshlab qo'ynilar ham bor. Ana Tinker degan mana o'rtacha otlarimiz bor. O'shalardan ham olib kelib berishimiz mumkin. Biyalarni xudo xolasa olib qo'yilgan. Keladi biyalar, mana shular otlarning biyalari. Mana bu ko'k otimdan juda sifatli otdi, mana ko'rib turibsiz o'zingizlar. 4 yashar ot. Bemalol mana xudo xolasa yuraklari yaxshi otlar bular. Ko'rasizlar, kelib ko'rib olinaveradi. Yaqin. Polshadagi o'zbek og'aynlarimiz bor Polshada. O'shalarni ma'lumot berishiga qaraganda, bu otlar 80-90 yillar atrofida ko'p bizdan qorabayir zotli otlar o'sha Polshaga olib o'tilgan, Polshaga. O'sha otlar naslchilik bilan almashib, Polsha va Yevropa otlari bilan chatishgan holatda mash otlar paydo bo'lgan. Bu qorabayir zotga tortadigan otlarimizdan bittasi. Birinchi videomizda juda katta, endi narg otlarimiz ko'rdingizmi? Zo'rlarni, narg'otlar. A, bular ulardan sal boshqacha, mana bo'yni uzun. Mana bu yog'i kaltaroq, mana lekin beli baquvvat, o'zimizni qorabayir zotga tortadigan otlar. Juda yuvosh mana qorabayir zot otlarimiz yuvosh bo'ladi. O'sha akalarimizni ma'lumot berishiga ko'ra shu qorabayir zotli otlarimizga mana chatishgan va o'shalarni nasldan olingan otlarimizdan bittasi. 4 yoshli ot bu mana. Hozir yana 2 yashar, 3 yashar, 1 yoshli toylarni ham ko'rsatamiz videomiz davomida. Bu birinchi otimiz. Narxlari ham kelishiladi. Xudo xolasa tagiga yoziladi narxlari. Qiziqadiganlar bo'lsa, mana Toshkent shahriga kelib bemalol ko'rib mana otlarni tanishib oladiganlar. Bemalol aniqsalaringiz bo'ladi. Yo'q, o'tib qo'yib yubor. Ha. To'xtatib turing. Aka, shunday bo'lsa to'xtang. Ha, yonini to'xtang. Bu ham bu ikkinchi toyimiz. Bu ham mana Polsha zotlar toyidan. Bu buniki ham mana 167, 165. Shunaqa atrofida 2 yosh bu toy. Endi ozgina mana bular boqilsa toydan o'tib yurgan, yem yemagan otlar. Juda tarbiyaga zo'r keladigan payt mana mana shu otlarni olib tarbiyalasangiz, o'zot qiladi, deymi? Yaxshi ot chiqadi. Toy mana. Iskandar akamiz o'zi menga qildilar. Mana shu paytgacha buzilmagan toylardan bittasi. Obunachilar o'zlari bilasizlar, yo'lda otsam qiynaladi. Mashinaga chiqqanda napijonda turadi otlar. O'shanga sal
این دارم سال کیگن جایی بود لیکن من دورمیشیم من آنو کنیم باخون نگیر بودن حال باخون سه یان این سال یان این لیکن من یکی یوش بودن نیکن حال تو دیش آتی یوش کیسی دیش ما تو از گرند حال اصلا زدی زدیم بلاری هست من از کاملا بوسه من از پاستا کوچیان نومیلرگه راجع به شرایطی میگم یاش پایین زدم ساتلر من qiziqqanlar bo'lsa kelsin. Narxini mana o'rta chaqib beriladi mana. Skanerlarni kelsatdi. Mana ko'pchiligimiz qo'shni davlatlardan ot olishni qistamiz mana internetlarda chiqamiz. Ko'pchilik imkoniyat bo'lmaydi borib ko'rishga. Videosini ko'ramiz, usini ko'ramiz, ko'rasizda. Kimlarnidir aytganiga kirib borib oladi. Ayrimlar yaxshi chop ketadi, ayrimlar chopmashi mumkin. Mana bu Toshkent joylashgan mana kiyib bemalol ko'rib tanlab olishingiz mumkin. Faqat realni xaridor bo'lsa bo'ldi. Realni xaridor bo'lsalar, mana kitona toylaridan bor, mana tayyor otlarim bor. 1 yoshdan tortib 6-7 yoshgacha otlarimiz bor. Iskandargarning otxonasida yaxshi toza polchani otlari mana. Murojaat qilsangiz mumkin telefonlarga. Mana 3-chi otimiz yoshi 2 da pasport xabarnomasi bor. Hurmatli obunachilar, bir narsaga e'tibor beringlar, mana Bahrom Kamol Toshkentda Bahrom Kamol boshim raqami tulpori bor, bir sotib polvon chopadi. Ko'pchilik mana shu otni boshiga o'xshatadi mana. 2 yoshli ot mana. Ham usa degan. Bundan buyog'iga mana 2 yosh bo'lgandan keyin 4, 5, 6 yoshga kirganda yana ham gardalar yana ham yiriklashadi. To'rt oyoq qoldi, hamma joyi yaxshi. Hali ostish ham yormagan umuman joyi. Shunday turibdi. Qolgani bilinib turibdi mana. O'sha Bahrom Kamolovni boshchiligiga havas qilgan insonlar bo'lsa, o'zlar bo'lsa, ot mana shu toyni tarbiya qilsa, xudo xohlasa yaxshi ot bo'lib yetishadi. Bir yulduz fikr bu ko'rsatdi. Yulduzlari ham o'xshaydi mana. Bo'ylari ham o'xshaydi mana. Bo'ylari hamma joyi kelgan mana. İki yaşlı kaldı. Boyu 1.70. Kalı bu usadı. Kamı da 1.75, 1.76. Kamı 5-6 santimetre usadı bu. Çünkü iki yaşta kaldı. Gözler burası mı? Kay, 5, 5 yaş, 6 yaş kaşı usadı atlar. Ki bana 50'ydi degen gap var. Hatta otoboğlarımız aytadı. Hani hazırda bana bu, buna kadar ingichka mol emas, ingichka ot emas mana. Yana ham yiriklashib, yana ham enlashib mana kuchga to'lsa bu otdan juda zo'r ot chiqadi degan umiddamiz mana. Qiziqadiganlar bo'lsa mana murojaat qilaverasizlar. Iskandargarimizni otxonasiga kelib ko'raverasizlar. Mana juda ko'p otlar, hammasi bir-biridan zo'r. Bittasini yaxshi, bittasini yomon deya olmaymiz. 1 yoshdan tortib 6-7 yoshgacha mana otlarimiz bor. Qiziqqanlar kelib kelaveringlar, hammasi sotiladi. Hurmatli obunachilar, mana 4-chi toyimiz 2 yoshdan buyon, buni ham pasporti bor, chipi hamma narsasi bor. Bo'yi 1.68. Bu ham mana o'sadigan otlarimizdan bittasi, ularimizdan bittasi. Buni ko'rsangiz mumkin. Mana anaqa ingichka mol emas, mana yaqinroq har tomonlama ham joyi kelgan qolgan otlarimiz ham bittasi. Yuvoshlikni ko'ryapsizlar mana yuvosh. Umuman beziyon. Otlarga ham beziyon, insonga ham odamga ham beziyon. Buni orqa ikki oyog'i ol, yashab qol. Buni olib tarbiya qilsa yana o'sib, yana emlaydi. Kichkina otlarimizga kirmaydi. Ikki yoshli toyimiz bor. Hali yurishni ham bilmaydi. Sekin-sekin o'rganiladi. Yurishni o'rgandi. Hali sekin-sekin hisob endi 4-5 yoshdan keyin. Hali sekin-sekin bolalarga o'rgatsa bo'ladi. O'zlari xabarlari borsa. Mana ko'rsatish mumkin. Bu toyimiz ham sotiladi.
qadiganlar bo'lsa, telefon raqamlariga murojaat qilib, bemalol so'rashlaringiz mumkin. Hadi. Yetti. Qadrli obunachilar, 5-chi otimiz 2 yashar toy hali. Toyimiz mana yaldasi mana quruv 70. Yana mana ko'rsangiz mumkin. Yuvosh juda har tomondan hamma joyga kelishgan. Bu ham sotiladi bu toy ham. Qiziqadiganlar bo'lsa, shu telefonlarga murojaat qiling. Bemalol otni xarid qilib, keyinchalik mana quloqlarni o'rgatib ko'rsangiz mumkin. Bulağın en targelenen kaydedi bu. Targelenen de orta var. Birinci yolun top var. Yürüp denize geleceğim. Tarım doğru. Targele var. Bakalım inşallah. Hamda geçen kadar yakşı. Yukarılar yakşı orta nasıl kısa bana. İlk yakşı koyunlar. İlk yakşı bir de bana kança. Yuvarlı. Bu gün bu. Vizyon bana. İnsan gen otlar gen bana. Vizyon. Kaçta kapı yukarılar. Hamda gen nasıl kısa bana. Projet klasa telefonlar gen.